U to'g'ri tahoratxona. Mana masjidni yonboshi, do'stlar. Mana остановка lar, mana ko'rib turibsizlar. Mana kichkina остановка da go'sht sotadi. Mayalar дом mana. U nari burchak mahalla. Ayerisi somsaxona mana. Somsalar bor. U kichkina eshikcha ochiq turgan joy, o'tiradigan joylari. Bu yerda Olmazorda ishlagan akalar otishyapti. Sekin kelinoradi. Somsalar zo'r, dahshat. Qo'y go'shti, mol go'shtida somsalar bor. Har kuni ertaman 6:30ga tayyor bo'ladi. Hamma yoq zo'r. Bu yerda mana mahallalar bor. Cho'qqisi deb masjidda eng tepa minorasi mana.